Kecha ham, rahmat. Qo'llaringizga dard bo'lmasin. Ichi og'rimang, salomat bo'ling. Rahmat. Men hammaga Aqto'dan hammani jo'nataman sizga. Yordam beramiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Ko'p yaxshi e'tibor. Rahmat. Assalomu alaykum. Mani ismim Muyassar, Qozog'istondan kelganman. Позвоночник imda грыжа m bor edi. Operatsiya bo'ldi. Hammasi yaxshi o'tdi. Shohjahon Shuhratovich operatsiya qildi. Judayam minnatdorman. Hammaga tavsiya qilaman. Yaxshi. Siz o'ylagandek qiyin emasmi operatsiya? Yo'q, qiyin emas. Yaxshi o'tdi. Bir kunda operatsiya Bir kunda operatsiya bo'ldim, ertasi kuni уже turib yurdim. Turib yuribsiz, a? Turib yurdim. Og'riqlar qoldimi? Yo'q, qoldi, hammasi qoldi. Hammasi Sog'ayib yaxshi. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman hammaga shu yoqqa kelishga. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.